Yana boş qo'l bilan keldingizmi? Qachon o'z aytgan narsalarimni olib kelgansiz? Ey! G'aflat bosib yotguncha yig'ishtirib qo'ysang bo'lmaydimi? Uxlab qopman, namuncha? Yes, sandaki ayollar. Anu, itken narsalaringni olib kelolmadim de. Adasi, muhimi o'zing sog' keldingiz-ku. Hammasi topiladi, xudo xohlasa. Yuring, qo'lingizni yuvib chiqing, ovqat suzaman. Oy, adasi, yaxshi keldingizmi? Nega yig'ishtirmading? Oy, uzr, adasi, boshim og'riyotdi-da, bola yoyib tashabdi. Hozir yig'ishtirib olaman. Xijolat bo'lma. Keyin qarashib olaman. Uzr, adasi, jahlingiz chiqmasin, hozir yig'ishtirib olaman. Agar qaysi oila tinch bo'lsa, shuni bilingki, o'sha oilaning hojasi kechirimli, bekasi esa sabrlidir.